Ha, ketdikmi, chiqdingmi? O dazmol sug'urmabman, men sug'urib chiqay. E, qayerga? Hozir safarga chiqib ketyapmiz. Bo'lmaydi. E, sug'urib, e. e. Orqaga qaytib bo'lmaydi. Irim-sirimchi bolalar haqida. Voh, maza qildik a. Duo qilaylik ana. Ey, to'xta. Pichoqni olib qo'y. Nima bo'ladi pichoq tutib? Duoni kesadi-da. Ko'tingni yuvib yursang, qilich ham kesolmaydi duoni. Qani islom. Ey, to'xta. Choyini ichmabsan-u. Ichib ol oxirigacha. Nima bo'ladi choyimni ichmasam? Xotining tashlab ketadi. Ich, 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 ich. Jonga tegding mana shunaqa irim-sirimlaring bilan. O'zi shomda yong'oqda o'tirib bo'lmaydi-da. Mol hozir shom emas u. Keyin bu yong'oq emas, olma. Eshitdingmi? Nimani? Izzat tog'a avariya bo'lib ketibdi. Nima qilyapsan? Eshitmaganmisan? Ashta irim bor. Yomon xabar eshitsa quloq tortib qo'yish kerak-da. Ey, jonga tegdi iriming. Ey, sigaretdan ol. Ha, cho'nta ham davolov. Ha, nima qilyapsan? Katta yomon qichishyapti, pul kelar shekilli. Ha, siz irimlarga ishonmaysizmi? Bitta mashinga ishonaman. Ye, бля, jigar, kim uy yonyapti ekan? Meni uyim yonyapti. Seni uying? Ye, aytganman men senga eshigingga taqa osib qo'y deb. Ana shu balo qazolardan saqlardi. Uying ham yonmasdi. Ey, iflos! Taqa osmaganim uchun emas, dazmolni sug'urmaganim uchun uyim yondi, iflos. Hammasi. Ey, ey, jigar, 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 jigar. Ha, bu ham yaxshilikka. Uy yongan odam boy bo'ladi deb eshitganman. Qara, sen boy bo'lib ketishing mumkin. Pa' todas las mamacitas que escuchan danzar.